assalomu alaykum shirin shakar bolajonlar qandoqsizlar hammalariz yaxshisizlar xo'sh aziz bolajonlar mana o'tgan darsga dars asboblarini bilib o'tdik ularni hammasini tanidik ei endi oltinchi darsga keldik oltinchi darsga nimani o'qiymiz kitob hatmani o'ylarizga kitob bordir kitoblar bormi xo'sh kitobar kitoblarni qandoq asraysizlar yaxshi asraysizlar uydagi kitoblardan nima nimaga qo'llanasizlar qanday qo'llanasizlar bularni bilasizlarmi xo'sh aziz shogirdlar qaranglar uylarizga kitoblar ko'p bolo otajonlariz onajonlariz opa singillariz ularni o'qiydi ulardan istifoda qiladi sizlar ham bilgan kitoblaringizni o'zlariz o'qiyotgan uqlad, kitoblarinizni nima qilasizlar o'qiysizlar hatman eslaringizdan chiqmaydi va qo'llaringizdagi kitob nimada ikkinchi sinf darslik kitobi ikkinchi sinf darslik kitobi ko'p yaxshi xo'sh ikkinchi darslik kitoblariz nechi safadan iborat buni bilasizlarmi xo'sh aka bir bisanlar kitoblarizni oxir safasini ko'rasizlar oxir safasini ko'rasizlar nechi safa ekan bir yuz o'ttiz yetti safa bir yuz o'ttiz yetti safa xo'sh aziz shogirdlar mana kitoblarni ham tonidizlar mana meni oldimga qo'yilgan kitoblar ham bor bu kitoblarni uyga toqchaga bir joyga qo'ymaymiz bularni faqat o'qiymiz va ulardan istifoda qilamiz kitoblarga yaxshi narsalari bor o'qilayotgan narsalari ularni o'qib istifoda qilamiz xo'sh aziz bolajonlar Kela darsimizni o'qiylik kitob o'zbek tili 2 sinf darslik kitobi ko'p go'zaldir o'zbek tili 2 sinf darslik kitobi ko'p go'zaldir unda bog'u tog'lar dashtu dalalar gulu bulbullarning rasmlari bor kitobda yaxshi she'rlar ham bor sherlar ulka maktab ota ona vazsifiga yozilgandir men kitobni ko'p yaxshi ko'raman men kitobni ko'p yaxshi ko'raman uni push qilib pok asrayman men sizlarga yana o'qiyman va yaxshilab quloq solinglar kitob borasiga nima narsalar debdi o'zbek tili ikkinchi sinf darslik kitobi ko'p go'zaldir ya'ni shu o'qiyotgan kitoblaringiz ko'p yaxshi bir kitob ekan unda bog'u tog'lar bog'u tog'lar dashtu dalalar gulu bulbullarning rasmlari bor unda nimalarning rasmi bor ekan bog'u tog'lar dashtu dalalar gulu bulbullarning rasmlari bor ekan kitobda yaxshi she'rlar ham bor bu kitoblaringizga she'rlar ham yozilgan nima yozilgan she'rlar ham yozilgan u she'rlarni yaxshi o'qib yod qilib diklama qilasizlar maktablarizga sinflarizga va uylarizga uni tarona shakliga ham o'qiysizlar she'r shakliga ham diklama qilasizlar ko'p yaxshi she'rlar ulka maktab ota ona vasfiga yozilgandir kitoblarizda she'ri nima vasfga yozilgan ota ona vatan va boshqa narsalarni vasfiga yozilgan bularni yaxshilab o'rganasizlar men kitobni yaxshi ko'raman taban maktab ketayotgan yaxshi bola kitobini ham yaxshi ko'radi uni po'sh qilib pok asrayman uni posh qilib pok asrayman sizlar ham kitoblaringizni hatman posh qilasizlar posh qilsizlarmi ko'p yaxshi ho'p aziz bolajonlar bilmagan kalimalaringiz so'zlariniz bor men ularni yozaman birgalikda o'qiymiz darslik kitobi kitob darsi demoq kitobi darsi. Qo'llaringizdagi kitob kitob darsi yo darslik kitobi go'zal çıraylı ya ziba Hem deyimiz dala dasht ekinzar ekinzar caylanı dala deyimiz ulke أول كشوار مملكات وطن أسرموق أسرموق ساقلموق ساقلموق حفاظات قَلْمَاق fozat qilmoq xo'sh aziz bolajonlar mana kalimalarni so'zlarni takror men sizlarga o'qiyman va sizlar ham keyindan tikror qilasizlar darslik kitobi kitobi darsi shu qo'llaringizdagi ikkinchi kitobingiz darslik kitobi ya'ni bundan dars o'rganasizlar go'zal chiroyli yozibo ko'p yaxshi bo'lgan narsani bizlar uni chiroyli deymiz dala dasht joylar ekinzor joylarki bahor fasliga dalalarga ketasizlar dashtlarga chiqasizlar o'sha o'rni dala deymiz ulka ulka kishvar mamlakat yo vatan asramoq saqlamoq hifozat qilmoq sizlar kitoblaringizda nima qilasizlar asraysizlar saqlaysizlar hifozat qilasizlar undan ko'p yaxshi aziz bolajonlar sizlar ham kitoblaringizna posh qilibsizlarmi yangi yil kitoblaringizda maktabdan olgan bo'lsanglar hatman bilan posh qilasizlar ularni ichiga yuziga rasmlarni yuziga nima qilmaysizlar chizmaysizlar xat chizmaysizlar to yanaki yil kelayotgan bolalar undan ham yaxshi istifoda qilsin kitobda o'qiysizlar va uni yaxshi saqlaysizlar kitoblaringizdan qanday foydalanasizlar kitobdan zamoniki maktab sizlarga kitob beradi ularni eltib push qilib bir joyga qo'ymaysizlar ularni har kun yuzidan o'qiysizlar bitiysizlar to sizlarni ilmlariz donishlariz yuqori martabalarga ketadi yuqori ketadi donishlariz offaren <kung> xo'sh harflardan nima tuzaladi harflardan so'z tuzaladi so'zlardan gap tuzaladi ya'ni men <government> necha harf beraman sizlar undan so'z tuzatinglar alf ma he ti non he alif mat a bu harflardan ikki so'z tuzating necha so'z ikki so'z hatman qiyin emas ko'p oson xush aziz bolajonlar mana bugungi darsimizni yana nihoyasiga yetishdik yanasi darsgacha sizlarni alloh taologa topshiraman xudo yoringiz